voqea yigirmanchi fevralga o'tar kechasi jurnalist turat akimov uyiga qaytib kelib mashinasini garajga qo'yayotganda sodir bo'lgan akimovga ko'ra to'satdan paydo bo'lgan notanish yigit u tomonga shoshilib kelib uni armatura bilan boshiga urishga uringan jabrlanuvchi qarshilik ko'rsatganda armatura uning qulog'iga tekkan bo'yin tomoniga ge qilingan ikkinchi zarbani qo'li bilan to'sganida barmog'i singan shundan so'ng notanish shaxs voqea joyidan g'oyib bo'lgan turat akimov hujumni o'zining jurnalistik faoliyati bilan bog'lab qasd olish urinishi bo'lganini aytmoqda men chal bo'yi uzun baquvvat odam tez harakat qildi men qarshilik qilganda quloq tomonimga tegdi ikkinchi zarba bo'ynimga bo'ldi qo'lim bilan to'sgandim panjam sindi shifokorlar zarba tekkan yerlarimni tikib panjalarimga gips solib qo'yishdi jinoyatchi meni armatura bilan urmoqchiligiga qaraganda bu oddiy kaltaklash emas o'ldirmoqchi bo'lgan deb o'ylab qoldim buni men yangi yil arafasida yozgan maqolalarim bilan bog'liq deb gumon qilyapman deydi turat akimov mazkur hol yuzasidan bir yuz ikki xizmatiga jurnalistning o'zi ma'lum qilgan voqea joyiga militsiya xodimlari kelib unga bo'lgan hujumda qo'llanilgan armaturani topgan va uni dalil sifatida olishgan so'ngra jurnalist sog'lig'iga keltirilgan zarar darajasini aniqlash uchun sud so tibbiy ekspertizasi tayinlangan bishkek shahar ichki ishlar bosh bas boshqarmasi matbuot kotibi o'ljabay qazabayevga ko'ra mazkur holat yuzasidan jinoiy ish qo'zg'atilgan darvozasini asman militsiya tezkor tergov guruhi voqea bo'lgan joyga borganida bishkek shahridagi densiopin ko'chasi yettinchi uy yonida turat akimov degan fuqaroga noma'lum shaxs hujum qilib uning quloq tushiga armatura bilan urgani aniqlandi mazkur holat yuzasidan jinoiy kodeksning bezorlik moddasi bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilib tergov ishlari ketmoqda deydi o'ljabay qazabayev bishkekdagi qilim shami huquqni himoya qilish markazi rahbari aziza abdurasulova ham bu holni jurnalistning kasbiy faoliyati bilan bog'liq deb hisoblaydi prezidentprezident yigirma to'rtinchi dekabrdagi matbuot anjumanida jurnalist dayir o'runbekov to'g'risida agarda prezident bo'lmaganda men uni urib kaltaklar edim degani noto'g'riligini biz o'shandayoq aytib chiqqanmiz biz prezident apparatiga bunday bildiruvdan keyin jurnalistning xavfsizligini ta'minlanglar deganmiz biroq ular bizning aytganlarimizni prezidentning so'zlari jahl ustida aytildi deb jiddiy qabul qilishmadi prezidentning o'zi shunday ishorat qilganidan keyin tanqidiy maqolalar yozgan turat akimov kabi jurnalistlarga hujum bo'lmay qolishi mumkin emas edi men bu ishni akimovning jurnalistlik faoliyati bilan to'liq bog'liqligi bor deb o'ylayman deydi huquq faoli ayni paytda prezident matbuot xizmati rahbari almazbek atambayev jurnalistga hujum bo'yicha tergov ishini shaxsiy nazoratga olganini ma'lum qildi prezident apparati matbuot xizmati bo'limi rahbari almaz usenov davlat rahbari mazkur holatni tez orada fosh qilishni topshirganini aytdi prezident almazbek atambaеv jurnalist turat akimovga qo'l soluvni tergovni o'zi kozamalga oldi prezident almazbek atambayev jurnalist turat akimovga hujum holati tergovini shaxsiy nazoratiga oldi davlat rahbari ichki ishlar ministri melis turg'unbayevga jurnalistga hujum qilgan odamni qidirish bo'yicha tezkor chora ko'rish va haqiqiy aybdorlarni topib javobgarlikka tortishni topshirdi dedi almaz usenov huquq faollariga ko'ra ikki ming o'ninchi yildan buyon jurnalistlarga siyosiy ruhdagi hujumlar kuzatilmagan edi ungacha sobiq prezident bakiyev rejimini tanqid qilgan jurnalistlarga hujumdan bir jurnalist vafot etgan ba'zilari mamlakatdan chiqib ketishga majbur bo'lgan sherzod ozodlik radiosi uchun ozodlik